Yeah, that body's a blessing, girl. I ain't trying to pressure her. No, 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 no. She messed with the temperature. Hammaga assalomu alaykum, aziz do'stlar. Sizlar bilan yana Hamma bob TV kanali. Bugun biz sizlar bilan qanday qilib Telegram Messenger orqali ro'yxatdan o'tgan telefon nomeringizni udalet qilishni, ya'ni akkauntingizni udalet qilishni o'rganamiz. Bu narsa ko'pchilik o'ylashi mumkin, Telegramni o'zidan udatsa bo'ladi deb xayol qilishi mumkin. Yo'q, bu narsani Telegramni o'zidan programmasidan, aynan Telegram programmasidan kirib udalet qila olmaysiz. Sababi unaqa funksiya yo'q Telegramni o'zida. Buni faqat o'zini maxsus veb Telegramda o'zini maxsus veb sayti bor. O'sha orqali kirib, keyin siz akkauntingizni udalet qilsangiz bo'ladi. Xo'sh, buning uchun biz maxsus o'sha sayt orqali saytga o'tamiz. Men bu saytning manzilini, ya'ni kommentariyada nimada qoldiraman videoni ostida. Sizlar o'sha orqali o'tib, Telegramdagi nomeringizdan o'tgan, ro'yxatdan o'tgan nomeringizni udalet qilishingiz mumkin. Darsni boshlashdan oldin men sizlarga bir narsani aytib o'tmoqchiman. Bizni yangi ko'rayotganlar bo'lsa, kanalimizga a'zo bo'lish, ya'ni podpisatsiya so'zini bosishni unutmanglar, sababi bizda hali bunda qiziq va foydali bo'lgan video darsliklarni tayyorlab boramiz. Bizning kanalimiz yaqinda ochilgan yangi kanal va mana bu podpisatsiya so'zini oldida qo'ng'iroqcha tugmasini bosishni ham unutmanglar, sababi bu tugmani bossalaringiz sizlarga biz yangi chiqargan video darsliklarimiz sizlarga SMS tarzida, ya'ni aqoshena bo'lib boradi. Xo'sh, yana va mana bu yerda Telegramdagi guruhimiz bor. Bu guruhimizga qo'shilib, sizlarning bemalol qanday qiynayotgan birorta muammo bo'lsa, savollaringiz bo'lsa, tortinmasdan bemalol shu Telegramdagi guruhimizga murojaat qilib, o'z savollaringizga javob topishlaringiz mumkin. Xo'sh, shunda biz darsni boshlaymiz va sizlarning vaqtlaringizni olmasdan men aytgan mana shu manzil, shu manzil bo'ladi. Link men buni videoni ostida qoldiraman albatta. Xo'sh, shuning uchun biz hozir birinchi navbatda bu yerda tushunmasangiz mumkin, bu inglizchada yozilgan variant, inglizcha tili, chunki bu saytning o'zi asli Telegramni o'zini asli inglizcha nimasi varianti. Keyin mana bu yerga men hozir tushuntirib boraman, sizlar o'sha tushuntirgan holatda qilib borasizlar. Xo'sh, sizdan nomer so'rayapsiz, mana your phone number deyapti. Bu sizni o'sha Telegramni udalet qilmoqchi bo'lgan nomeringizda, aynan qaysi Telegramdan siz ro'yxatdan o'tib nima qilgan bo'lsangiz o'shani so'rayapti. Buyoqqa biz qo'yamiz o'z nomerimizni va undan so'ng mana bu next tugmasini bosamiz. Siz nomerda mana shu bo'sh katakka kiritasiz albatta. Xo'sh, keyin next tugmasini bosganimizdan keyin bizaga Telegramimizga kod keladi va mana ko'rganingizdek kod xabar keldi. Mana bu kodni mana shu yerga kiritasiz. Konfiguratsiya kod degan joy bo'limiga kiritasiz. Va kelgan kodni mana ko'rsatasizlar. Mana bu yerga kiritasiz. Mana bu kodni olib kiritishimiz kerak. Mana shu kodni kiritish kerak. Kodni olib kopya qilib mana shu joyga kiritish kerak va sizlar bu kodni kiritganingizdan so'ng mana bu sign in tugmasini bosishingiz kerak. Bu tugmani bosganlaringizdan keyin sizlardan причина so'raydi, ya'ni nima sababdan chiqib ketmoqchi bo'lganingiz haqida ma'lumot so'raydi. Siz u ma'lumotga hech qanday joy yoki nima qilib so'z tayinlamasdan yozib o'tirishingiz shart emas va yana siz dalcha shunga o'xshash knopkani albatta bosasiz. Mana shunga o'xshash knopkani men hozir bossam uzr, Telegram o'chib ketadi, shuning uchun bosmayman. Shu joyga tushuntirib o'tib nima qilyapman sizlarga, shuning uchun yozibsan mana shuni bosganlaringizdan keyin yana shunday holat, xuddi shunaqa knopka bo'ladi, o'shani bosasizlar bo'ldi. Shu bilan уже sizlarni telegramlaringiz, o'sha ochgan nomerlaringiz telegramdan butunlay o'chib ketadi, ya'ni delete account bo'ladi. Va yana bir narsa aytib o'tmoqchiman sizlarga, shu o'chirgan nomerlaringizni qaytib telegramga kirita olmaysizlar. Sababi u qanchadir vaqtdan keyin ko'pchilik o'ylaydi, bir hafta, 10 kun, yo'q
Turkchilda hozir yaqindan shu narsani qilganlarga kamida 2-3 oy Telegramda o'sha nomerdan ro'yxatni o'tkaza olmayapti. Qiynalyapti. Qanday qilib yana shu nomerga Telegram o'tsam bo'ladi degan savollar ham bo'lgan. Shuning uchun men sizlarga shu narsani aytib o'tyapman. Lekin xohlasangiz udalet qiling. Xohlamasangiz shunaqa variant bo'lsa agar udalet qilmang. Sababi hozir qiyin bo'lyapti. Yana o'sha nomerda siz ro'yxatni o'tkazishga juda ancha vaqt yo'qotasiz. Bugungi videom shunday bo'ladi do'stlar. Agar darsligim sizlarga qanaqadir foyda keltirib, o'zingizga bir o'rgansalaringiz, like bosishni unutmanglar va kanalimizga obuna bo'lishni unutmanglar. Bizda hali bundan-da qiziq va foydali bo'lgan, sizlar uchun foydali bo'lgan darsliklar kutmoqda. Hammaga rahmat do'stlar. Hammaga omad. Kanalimizga obuna bo'lishni unutmanglar.